Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ принципimiz tayyor oldi. Bugungi sanangiz 2025-yil 26 dekabr kuni bu принципimizni topshiryapmiz. Shu kirib kelayotgan yangi yil bilan hammani tabriklayman. Mana bu принципimiz размерiga keladigan bo'lsak, 1,40 2,40 bo'ldi. Ikki мост li Damaza, Xudo xohlasa, установка qilib berdik. Bizlarning manzilimiz Xorazm viloyati, Xazarasp tumani, Damaza yanında. Bu принципimizni Qoraqalpog'iston Respublikasi nerasi, брат? Mang'it. Mang'itdan. Mang'itdan. Принцип ma'qul bo'ldimi, брат? Ha? O'zingiz YouTube'da ko'rib заказ berib ha? Necha som oldingizmi? 13,5. 13,5. Keyin парковка, hammasini yangi yil hisobida bonus aytib berdik. 14,5, 14 sotilib turadi bu принципimiz. Esa tabriklaymiz. Yaxshi kuningizni ishlating. Mana shu справка si 10 kun ichida, Xudo xohlasa, nomer olasiz. Yana принципimiz bir qator обзор aytib o'tamiz. 1,40 2,40 bo'ldi. Damas balonlar bilan qo'yib berdik. Traktor принцип risollaridan shivillar bo'ldi, do'stlar. Damaza парковка, 1 tonna 600 qalin замок lari, zanjirlari bilan установка qilib berdik. Evida yana kuzov nomeri, evida бирка si. Tentlari bilan 13,5 million chiroyli narxda berdik. Kimga shunday принципlar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Shu telefon nomerlari murojaat qilaverasizlar. Har xil turda принципlarimiz bor. Tayyor принципlarimiz ham bor, заказ принципlarimiz ham bor. Telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.